Anvar akam. Kim YouTube'da aytdi. Men boraman o'sha yerga. Katta turishadi. Mana shu Sharsharadan u yoqqa yurishga 10 mingdan pul so'rayapti. 5 mingdan beramiz, unamayapti. 10 mingdan berasan deyapti. Mana shu Sharsharaga bunday pastga tushishimiz uchun. 10 000 so'mdan. Ne 10 000 so'mdan? Pulim ham yo'q ekan. Agar pul olmayapti. Ertosh soydamiz. Mana Sharsharaga tushish uchun 10 mingdan pul so'rayapti. Qaytib oling. Hammaga. Mana pulni oldi. Bunga nima deysizlar endi? Mana shu yerga tushib, rasmga tushishimizga 10 ming so'mdan berasan deyapti. Shuncha bolaga. Mana shu tog'a. Pulni oldi.